Ассаламу алейкум, сизлар билан яна Мигрант Ньюс дайджесты ва мен Дилфуза Акмал қизим. Доимгидек хафта давомида содир бўлган мигрантлар учун муҳим хабарларни эслатиб ўтамиз. Бугун дастуримизда Иркутск вилоятида мигрантлар ўртасида мушлашув содир бўлди. Россияда ҳайдовчилик гувоҳномасини олиш қоидалари ўзгаради. Центрум Air авиакомпаниясы Ўзбекистондан Москваға янги рейсларни йўлга қўйди. Москвадаги Царицина музеида ўзбек тилидаги экскурсиялар бўлиб ўтади. Германия малакали муҳожирлар учун эшикларини очади. Германияга ишлаш учун юборилган талабалар кўчада қолди. Иркутск вилоятида мигрантлар ўртасида мушлашув содир бўлди. Иркутск вилоятидаги Ковикта конида 300 га яқин ишчи мушлашган. База Telegram каналига кўра 23-июнь куни кечқурун Қирғизистон фуқаролари ошхонага кираверишда Тожикистон фуқаролари билан жанжаллашган. Мажаро навбат туфайли юзага келган. Жанжал жойида бартараф этилмаганидан кейин Қирғизистон фуқаролари тожикистонликлар яшовчи вагонларга ўтган. Оқибатда 300 нафар киши мушлашган. Мушлашувдан кейин 9 киши касалхонага yotqizilgan. Tergovchilarning fikricha ular mushtlashuvning eng faol ishtirokchilari bo'lgan. Politsiya tekshiruv o'tkazmoqda. Afsuski, migrantlar orasida bu kabi noxush holatlar tez-tez sodir bo'lmoqda. Ijtimoiy tarmoqda Novaya Moskovskaya Kakushkina dam olish qishlog'i hududida muhojirlarning ommaviy mushtlashuvining videosi tarqaldi. Voqea guvohlarining kadrlari baza tomonidan Telegramda e'lon qilingan. Videoda bir necha erkaklarning bir-bir bilan mushtlashib baqirgani aks etgan. Mahalliy aholining so'zlariga ko'ra, bu so'nggi paytlarda sodir bo'layotgan birinchi bunday hodisa emas. Hozirda u yerda yirik Novaya Vnukova turar joy majmuasi qurilishida ishlovchi ishchilar istiqomat qilishadi. Mahalliy aholi allaqachon politsiya va ma'muriyatga shikoyat qilgani, ammo mushtlashuvlar to'xtamayotganini iddao qilmoqda. Mojaro sabablari noma'lum. Iyun oyi boshidan ham Moskvadagi Terletskiy bog'ida ommaviy mushtlashuv sodir bo'lgandi. Ikki guruh bitta mangal talashib janjallashgan. Mojaro natijasida bir kishiga tibbiy yordam ko'rsatilgan. Rossiyaning eng nufuzli universitetlarida ta'lim olmoqchimisiz? Biz Artsetr vatandoshlarimizga Rossiya universitetlariga kirishda hamda zachet va sessiya imtihonlarini yopishda ko'mak beramiz. Bundan tashqari Moskva va Sankt-Peterburgda joylashgan ofislarimizda rus tili va kompyuter kurslari mavjud. Biz bilan bog'lanish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki izohdagi ssilka orqali so'rovnoma qoldiring va o'zimiz sizga qo'ng'iroq qilamiz. Yo, bu AppCenter. O'qiysizmi, o'qimaysizmi? Muhimi, o'z hayotingizni o'zingiz boshqaring. Rossiyada haydovchilik guvohnomasini olish qoidalari o'zgaradi. Rossiyada haydovchilik guvohnomasini berish tizimi 2024-yil 1-apreldan boshlab jiddiy o'zgarishlarga uchraydi. Yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi federal qonunning 25 va 26 moddalariga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi tegishli qonun loyihasi Davlat Dumasi tomonidan 3-chi o'qishda qabul qilindi. Qonunda chet el haydovchilik guvohnomalarini Rossiya hujjatiga almashtirish tartibiga ham o'zgartirishlar kiritilgan. Rossiyada yashash uchun ruxsatnoma yoki fuqarolikni olgan shaxs chet elda olgan guvohnomasini bir yilda kechiktirmay Rossiyanikiga almashtirishi kerak. Bu talab ham chet elliklar ham rossiyaliklar uchun ham birday amal qiladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga ko'ra, agar avtomobil haydovchisi Rossiyada yaroqsiz guvohnoma bilan haydasa, u katta jarimaga tortiladi. Biroq Belarus haydovchilik guvohnomasini almashtirish talab etilmaydi. Yana bitta istisno bor. Xorijiy davlatlarning Rossiyadagi diplomatik vakolatxonalari va konsullik muassasalari xodimlari va ularning oila a'zolari milliy haydovchilik guvohnomalarini imtihonlarsiz, malaka oshirmasdan va tibbiy ma'lumotlarni taqdim etmasdan Rossiya guvohnomasiga almashtirishlari mumkin. Shuningdek, Rossiya Tashqi ishlar vazirligida akkreditatsiya qilingan xalqaro tashkilotlar va ularning vakolatxonalari xodimlari ham mazkur imtiyozdan foydalanishi mumkin. Muayyan toifadagi haydovchilik guvohnomalari bo'lgan shaxslar tegishli kasbiy tayyorgarlikdan o'tmasdan va imtihonlarsiz almashtirilishi mumkin.
Lekin tibbiy ko'rikdan o'tish talab qilinadi. Masalan, M toifali mopedlar har qanday turdagi transmissiyaga ega litsenziyalarni istalgan toifadagi prava bilan olish mumkin. Hujjat mualliflari chet ellik haydovchilik guvohnomalariga ega haydovchilar ustidan nazoratni kuchaytirish zarurligini, xorijlik haydovchilik guvohnomasi egalari yo'lovchi va yuk tashish ishlarida baxtsiz hodisalarga tez-tez uchrab turishini aytadi. Qonun izohida yozilishicha, xorijlik pravaga ega bo'lgan tajribasi ki yildan kam bo'lgan haydovchilarning aybi bilan ham baxtsiz hodisalar sodir bo'lish xavfi yuqori. Hujjat mualliflari Rossiya fuqaroligini olgan haydovchilar ko'pincha o'zlarining milliy haydovchilik guvohnomalarini o'zgartirmaydi, chunki u cheksiz muddatga amal qiladi va shunga mos ravishda tibbiy ko'rikdan o'tmaydi. Endi prava almashtirishda ular to'liq ko'rikdan o'tishlari kerak. Agar shifokorlar haydashga qarshi sabab topsa, avval ularni bartaraf qilib, shundan keyingina rulga o'tirishlari mumkin bo'ladi. Centrum Air aviakompaniyasi O'zbekistondan Moskvaga yangi reyslarni yo'lga qo'ydi. Aviakompaniya haftada bir Urganchdan Moskvaga parvozlarni yo'lga qo'ydi. Bundan tashqari 21-iyundan boshlab chorshanba kunlari Termiz Moskva, 25-iyundan esa yakshanba kunlari Buxoro Moskva reyslarini amalga oshirmoqda. Moskvadagi Tsaritsina muzeyida o'zbek tilidagi ekskursiyalar bo'lib o'tadi. 1-iyuldan 2-dekabrgacha Moskvadagi Tsaritsina muzeyida dam olish kunlari В поисках народного искусства, яни халк ijodini izlashda nomli ko'rgazma bo'lib o'tadi. Muzey katta saroyining 9-ta zalda SSSRni Nikita Xrushchev boshqargan yillardan qayta qurish yillarigacha bo'lgan davrdagi mingdan ortiq xalq ijodi namunalari namoyish qilinadi. Ekskursiyalarni pedagogika fanlari doktori, Moskva davlat lingvistik universiteti qoshidagi o'zbek tili va madaniyati markazi direktori Begam Qorayeva olib boradi. Yurtdoshlarimizga mana shunday ko'rgazmalarga borib, madaniy hordiq chiqarishni taklif etamiz. Germaniya malakali muhojirlar uchun eshiklarni ochadi. Germaniya ishchi kuchi tanqisligi muammosini hal qilish uchun malakali mutaxassislarni jalb qiladi. Bundestag 2020-yilgi migratsiya qonuniga kiritgan o'zgartirishlari Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lmagan mamlakatlar fuqarolari uchun Germaniyaga ko'chib o'tishning yangi yo'llarini ochdi. O'zgartirishlardan biriga ko'ra 2023-yil 29-martgacha mamlakatga kelgan va rasmiylardan javob olmagan boshpana izlovchilar o'z maqomini boshpana izlovchidan 1 yil davomida ish izlayotgan mehnat muhojiriga o'zgartirishi mumkin. Yuqori malakali ishchilarga agar ularni moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlasa, Germaniyaga ko'proq qarindoshlarini olib kelishga ruxsat beriladi. Mutaxassislarning fikricha, mamlakat har yili 400 mingga yaqin malakali muhojir muhtoj. Milliy mehnat agentligi ma'lumotlariga ko'ra, o'tgan yili qariyb 1200 ta kasbdan 200 tasida ishchi kuchi tanqisligi kuzatilgan. Agentlikning ta'kidlashicha, ro'yxatga avtobus haydovchilari, farmatsevtlar, arxitektorlar, xizmat ko'rsatish va axborot texnologiyalari sohasi xodimlari kiritilgan. Bemor va bolalarga qarovchi kasb egalariga ham ehtiyoj ko'p. So'nggi paytlarda Germaniyada turli sabablarga ko'ra tug'ilish darajasi past bo'lishi kuzatilmoqda. Ko'pgina juftliklar bepushtlik yoki boshqa tibbiy sabablarga ko'ra farzand ko'ra olmaydi. Boshqalar esa farzand ko'rishni xohlamaydi. Yevropada child free, farzandsizlik mafkurasi paydo bo'lgan. Ko'pchilik kechroq yoshda, ishdagi karyeraga erishgandan so'ng uylanishni odat qilgan. Natijada nemis jamiyatida yoshlar salmog'i misli ko'rilmagan darajada tushib ketdi. Misol uchun, agar 1983-yilda Germaniyada 15 yoshdan 24 yoshgacha bo'lgan 13.1 million kishi bo'lgan bo'lsa, 2020-yilga kelib ularning soni 4.6 million kishiga tushib ketdi. Hech kimga sir emaski, yoshlar sonining qisqarishi kelajakda pensiya muammolari va mamlakat taraqqiyotining iqtisodiy darajasi pastlashidan darak beradi. Germaniya ichki ishlar vaziri Nensi Fezer migratsiya qonunidagi yangilikni mamlakat kelajagi uchun ulkan qadam deb atab, malakali ishchi kuchi yetishmasligi iqtisodiy o'sish sur'atlarining sekinlashuvining sabablaridan biri ekanligini ta'kidlagan.
Германияга ishlash uchun yuborilgan talabalar ko'chada qoldi. 2 haftadan beri Myunxen vokzalida uxlayotgan o'zbekistonliklardan biri Turon World Cooperation xususiy bandlik agentligi Feeling Job dasturi doirasida Germaniyada 3 oylik ish va'da qilganini aytadi. O'zini Abdulloh deb tanishtirgan shaxs xizmat uchun har bir kishidan 700 dan 1000 dollargacha pul olgan. Migrantlar firibgarlik qurboni bo'lganliklarini faqat Germaniyaga kelganlarda bilishgan. Ismini oshkor qilishni istamagan O'zbekistonlik talaba 3 haftadan beri vokzalda yashayotganini aytadi. 4-iyundan beri stansiyada uxlayapmiz. Biz shu oy boshida kelgan edik. Bizga 3 oylik ish uchun oyiga kamida 1000 yevro olishimizni va'da qilishdi. Borganimizda bizga va'da qilingan ish yo'q ekan. Turon World Cooperation xususiy bandlik agentligi ko'chada qolgan o'zbekistonliklarni Germaniyaga ishlashga jo'natganini rad etadi. Feeling Job dasturi bo'yicha o'zbekistonlik talabalar Germaniyaga 3 oydan ko'p bo'lmagan muddatga ishlash uchun kelishlari mumkin. Chet elliklarni mavsumiy ishga joylashtirish bilan shug'ullanuvchi Bremendagi Rach Personal kompaniyasi menejeri Roy Van Den Hurk ayrim o'zbek muhojirlari bilan bog'liq vaziyatni achinarli deb baholagan. O'zbekistonliklar 3 oy davomida mavsumiy ishlarga kelishlari mumkin. Talabalar bu yerda ishlaydi, mahalliy madaniyatni o'rganadi va pul topadi. Bu talabalar uchun ajoyib imkoniyat. Hozir bizda 400 o'zbek ishlaydi. Keyingi hafta yana shuncha odam keladi. Lekin ba'zi o'zbekistonliklar oldindan ogohlantirmasdan kelib, bizdan ish topib berishimizni so'rashadi. Lekin bizda ular uchun ish yo'q. Kimdir bizning manzilimizni bergan bo'lsa, ayrimlarida qalbaki hujjatlar bo'ladi. Bularning barchasi uchun bulardan pul ham olishgan. Bu juda achinarli. Buning uchun hech qanday to'lov yo'q. Bu bepul dastur. Afsuski, kimdir undan pul ishlashni xohlaydi. Shuning uchun biz ularga Germaniyaga kelishdan oldin biz bilan bog'lanishlarini tavsiya qilamiz. O'zbekistonning Frankfurt Mayndagi bosh konsulxonasi Work and Travel dasturi bo'yicha Germaniyaga kelgan. Ish bilan bog'liq muammolar va yetarli moliyaviy resurslar yo'qligi sababli Myunxendagi markaziy vokzalda tunashga majbur bo'lgan O'zbekiston fuqarolari haqida bayonot berdi. O'zbekistonning Turon World Consulting kompaniyasi ma'lumotiga ko'ra, ushbu tashkilot 98 nafar O'zbekiston fuqarolarini Work and Travel dasturi bo'yicha Germaniyaga mavsumiy ishlarga jo'natgan. O'zbek diplomatlari Humo O'zbek-Nemis madaniy jamiyati faollari bilan birgalikda voqea joyiga zudlik bilan yetib bordilar va o'zbekistonlik vatandoshlar bilan hamkorlikda 35 nafar O'zbekiston fuqarolariga ushbu hududda vaqtincha yashashlari uchun zarur yordam ko'rsatgan. O'zbekistonning Berlindagi elchixonasi va Frankfurt Mayndagi bosh konsulxonasi vaziyatni nazoratga olganini ma'lum qilib, vakolatli organlar bilan hamkorlikda mazkur muammoni bartaraf etish choralari ko'rayotganini xabar berdi. Bu Migrant News Digest edi. Migrantlar uchun haftaning eng muhim xabarlaridan ayrimlarini eslatib o'tdik. Qayerda bo'lsa ham bizning migrantlarimiz sog'-omon bo'lsin. Bizni Telegram kanalda ham kuzatib boring, YouTube ga ham obuna bo'lishni unutmang. Keyingi haftada ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.